O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining markaziy poliklinikasida tibbiyotdagi islohotlar inson qadri uchun nomli chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik aksiyasi tashkil etildi. Bugungi kunda mana shu endokrinologiya kasalliklarini hamda endokrinologiya kasalligi asoratlari bo'yicha kelib chiqadigan kasalliklarni aniqlash yuzasidan endokrinologiya ilmiy tekshirish amaliy markazining bir qator tor soha mutaxassislari bizlarga tashrif buyurgan. Bu tashrif jarayonida mana shu ichki ishlar organlari xodimlarini bulardagi turli xil kasalliklar, nafaqat endokrin kasalliklar, balki kardiologiya, kardiokirurgiya, nevrologiya, bolalar endokrinologiyasi yo'nalishlari bo'yicha chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik o'tkaziladi. Bizga foydasi bu xodimlarimizni kasalliklarni aniqlash, ilmiy tekshirish amaliy markazining bir guruh xodimlari tomonidan bizga beradigan tavsiyalarini mana shu bizni o'zimizni faoliyatimizda shifokorlarimiz mana shu ichki ishlar organlari xodimlarini davolashda, ularni reabilitatsiya qilishda hamda bularni tashxis qo'yishda, diagnostika qilishda bizga bu juda katta yo'l ochib beradi. Ushbu tadbir davomida ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar, pensionerlar va ularning oila a'zolari qandli diabet, alimentar semizlik, diabetik angiopatiya va boshqa endokrin kasalliklari bilan shug'ullanuvchi mutaxassislar tomonidan chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Shu bilan birga yod tanqisligi, to'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi, qandli diabet va alimentar semizlik mavzularida vazirlik tibbiyot boshqarmasi tasarrufidagi markaziy muassasalar hamda Toshkent shahar, Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasining barcha tor soha mutaxassislari umumiy amaliyot shifokorlariga markazning professorlari tomonidan seminar trening o'tkazildi. Bugun bizda faqat malakali tibbiyot xodimlari yordam ko'rsatmoqda va bu aksiya o'ylaymizki bu oxirgisi emas va bu davomli bo'lishi kutilmoqda. O'ylaymizki mana shunaqa o'zani munosabatlar o'zi markaz rahbariyati bilan davomli bardavom bo'lishini biz kutib qolamiz. Bularni e'tibordan birinchi maslahatidan sizni hech qachon chetda qoldirishmaydi. Telefon qilsak bir pasta hamma muammolarni hal qilib berishadi. Bo'lmasa kelib ketishadi uyga. Men juda ham minnatdorman. Sog' bo'lsin. Poliklinika xodimlariga gap yo'q. O'tkazilgan bunday tadbirlar soha xodimlarining tibbiy savodxonligini oshirish va albatta salomatligini mustahkamlashda katta ahamiyatga egadir.